Kitobxonlik to'g'risida ham shaxsan men o'zimiz zamonamizda shu 20 asrda yoyinki shu o'zimiz tanigan, gaplashgan kishilardan, bilgan ulamolardan Hazratqa kitobxonni bilmayman. Ba'zi ulamolar bor, arab diyorlarida bor. Katta ulamolar bir kunda 18 ta kitob o'qiganlar bor. Abdurrahman Badaviyga o'xshagan. Lekin biz o'zimiz tanigan, yaqin bo'lgan ulamolardan Shayx Hazratlari kabisini ko'rganmasmiz. U hatto tarixda ham bu kishi kabi kitobxon kishini topish qiyin o'zi. Yoshliklaridan mujtahid bo'lganlar, ko'p kitob o'qiganlaridan mujtahid deb laqab olganlar. O'tgan safargi suhbatda ham men bir joyda aytib berdim. Hazratni o'rtoqlari Zokirjon domla darsda birga bo'lishgan. U kishi Hazrat kelsalar Anjonda biz birga bo'lardik. Mujtahid keldi deb qo'yardi. Mujtahid deb qo'yardi Hazrat. Endi ba'zi kishilar buni fiqhiy istilohda tushunib jirillab qolar edi. Lekin u kishi aytardilarki, biz bu laqabni Shayx Muhammad Sodiqqa talabalik davridan qo'yganmiz. Tanaffusda odatda 10-15 daqiqa chiqib hamma dam oladi. Biz 80 daqiqa masalan dars olingan, zerikkan, toliqqan, hamma uyqusi kelgan bo'ladi. 10 daqiqa, 15 daqiqa chiqib oyog'ini yozadi, fikrini yozadi, bir suv ichib keladi, bir narsa qilib keladi. Ustoz kelmaguncha kirgisi kelmaydi. Ustoz kelganda majbur keladi. O'sha muddatda hammamiz tirqirab atrofga tarqilamiz, dam olamiz. Shayx Muhammad Sodiq yonidan bir kitobni chiqarib mutolaa qilishni boshladi. O'sha 10 daqiqalik tanaffusni ham boy bermaydi. Ustoz kirib dars boshlaguncha o'qiydi. Boshlagan paytda yana qo'yniga solib qo'yadi. Ikkinchi tanaffusda yana kitobni chiqarib kelgan joydan o'qiydi. Shunday aytib berganlar, balki aytib bergan bo'lsalar kerak hikoyalarda ham xotirlarda. Namozga kiramiz, takbirga 5 daqiqa bor. Ba'zi odam tashqarida turadi, takbirasiga kiraman deb. Shayx Muhammad Sodiq shunda ham yonidan kitobni chiqarib, o'sha 5 daqiqa takbir bilan iqomani o'rtasini ham zoyi qilmasdan yana kitob o'qirdi. Shunday qilib, doimiy ijtihodda, doimiy tirishqoqlikda bo'lgan deb aytdilar. Shundan u kishining laqablari mujtahid bo'lib qolgan, ba'zilar keyin doim hammadan oldin kitoblarni o'qib qo'yganlari uchun peshqadam deb nomlagan. Hamma darsda eng yuqori baho, hamma fanda eng yuqori ball, hamma kitobda boshqalardan, hatto darslikdan tashqari kitoblarda Aloviddin Mansur domla aytib berardilar. Bir ko'rishib qolib talabalik davrimizda. Falon kitob bor ekan, o'qidingizmi? Biz o'qidik, boshladik yoki falon kitob yaxshi kitob ekan deb gap boshlasak, u Shayx Muhammad Sodiq uni ancha oldin o'qib qo'ygan bo'lardi. Har safar aytsak o'qib bo'lgan bo'ladi hali kitob. Oxiri biz gohida haligi ishonqiramasak, o'shani bir kitobdan yarim bet, yarim bet matnini yoddan aytib beradilar. Mana shunday kitobxonlik Hazratning eng suyukli ishlari bo'lgan.